بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني والثلاثون أوتس إكينشي درس. معاني الكلمات سوزلانين مانولار. من دودة بو ستولشة من عضيدو بو ستولشلر. مائدة أوقاتنا لدينا ستول دستر خونة. موائدو بو دستر خولر. مرآة كوزغو أين مرايا كوزغولر. مشتون ترق أمشاتون ترقلر. تعالي بو أيالكشي نسبة موانس كيل ديجن. Uktubi ya Aishatu, yozgin ey Oisha. Uktub bo'lsa bu erkak kishiga bo'ladi, muzakkar. Uktubi bo'lsa ayol kishiga nisbatan. Mashshato taradi, yumashshitu tarayapti yoki taraydi. Mashshito tara. Tamshitun taramoq. Tusavi turadi. Ha uning muannasga nisbatan ki sening. Bu ham muannasga. Agar ka bo'lsa muzakkar, erkak jinsiga bo'ladi. Tarabizatun yoki tarabayzatun ziyofat dasturxoni. Ikkalovini ham ishlatsak bo'ladi. Jumlalarni o'qiymiz. Aynal mir'atu ya ummi huna fawqal minbadati ya binti. Kuzgu qayerda ey onajonim? Bu yerda ey qizim stolchaning ustidadir. Ta'ali ya Aishatu umashshitu sha'roki yoki umashshitu sha'roki. Ey Oisha kelgin. Biyaqqa kelgin, sochingni tarayman. Iqro'i kitabaki ya fahimatu wahfazi darsaki jayyidan. Ey Fahima, kitobingni o'qigin va darsingni yaxshilab yodlagin. Izhabi ilal kuttabi ya Salimatu, hanal vaqtu. Ey Salima, maktabga, ya'ni boshlang'ich maktabga borgin, ketgin. Vaqt hana bo'ldi. Uktubi maktuban ila abiki ya Zuhratu, ey Zuhra. Otang xatni yozgin. Ijida hidi kasiron ya binti. Ey qizalog'im, ko'proq tirishgin. Man hunaka fil hujrati ana ya ummi umashshitu sha'ri. Xonada. U yerda. Xonada kim? Ana men ey onajonim, sochimni tarayapman. Ayna kitabuki? Mabda'ul qiroati ya Halimatu. Ey Halima, mabda'ul qiroat kitobing ayna qayerda? Ishrobi shayaki, choyingni ichgin. Fatimatu tata'allamu fi madrasatina. Fatima bizning maktabimizda ta'lim oladi, o'qiydi. Sha'ri qasirun va sha'ru ukhti Fatimata tawilun. Sochim qisqadir, kaltadir va singlim Fatimaning yoki opam Fatimaning sochi tawilun uzundir. Kuli tabixaki ya Faridatu, ey Farida, ovqatingni yegin. Aishatu tilmizatun, mujdahidatun muaddabatun, tuhibbuha muallimatuha kasiran. Aisha, odobli, tirishqoq o'quvchidir. Uni ustozi ko'p yaxshi ko'radi. Izhabi ilal kuttabi, maktabga borgin. Uktubi ya Aishatu, ey Aisha, uktubi yozgin. Unzuri mina shubbaki, derazadan qaragin. Ha ula innisa'u fadilatun, bu ayollar, mana bu ayollar fazilatlidirlar. Hazihil mihfazatu ghaliyatun, tusabi khamsina malliman, wa tilka rakhisatun, tusabi khamsa mallimatin. Bu sumka qimmatdir, 50 tiyin turadi. Va ana unisi esa arzondir. 5 tiyin turadi.